Do'zaxiy ayollar haqida. Rasululloh akram sallallohu alayhi vasallam Meroj kechasida do'zaxni ko'rganlar va juda mahzun bo'lib yig'laganlar. Rasulullohning yig'laganlarining sababi do'zaxning ahlining juda ko'plari ayollar ekan. Ayollar shunchalik ham ko'p ekanki, ularning azoblanayotganlarning dahshatini eslab yig'lar ekanlar. Do'zaxda ayollarning aksari sochidan, tilidan, ko'kragidan, oyoqlaridan osilgan holda tagidan olov alangalanardi. Bir ayolni ko'rdim, ilon-chayonlar chaqib azoblardi. Bir ayolni ko'rdim, o'zini jasadini o'zi kesib yemoqda. Yana bir ayolni ko'rdim, barmoqlarini, tilini qaychilab dodlardi. Bir ayolni ko'rdim, qornini yorib ichaklarini yemoqda. Yana bir ayolni ko'rdim, qizdirilgan tarir tobutda azoblanardi. Yana bir ayolni ko'rdim, boshi cho'chqaning boshiday, tanasi esa eshakning tanasiga o'xshaydi. Bir ayolni ko'rdim, itga o'xshab akillab yuribdi dedilar va yuqoridagilarni izohlab berdilar. Sochidan osilgan ayol hayotiy davrida bosh ochiq, ro'molsiz yurgan ayollardir. Oyog'idan osilgan ayol hayz, nifosdan poklanmaydigan va eridan beruxsat ko'chada tentiraydigan ayollardir. Ko'kragidan osilgan ayol eridan beruxsat boshqa chaqaloqlarni emizgan ayollardir. O'z jasadini yeyotgan ayol ko'chada pardoz andoz bilan yuradigan, boshqa erkaklarni hirslantiradigan, shim va ochiq kiyinadigan ayollardir. Barmoqlarini kesib azoblanayotgan ayol tirnoqlarini bo'yab, atirlarni sepib, ko'chaga chiqib erkaklarni nazarni tortadigan ayollardir. Ilon-chayonlar chaqib azob berayotgan ayol nopok yuradigan, siydikdan poklanmaydigan, tahorat va namozni bilmaydigan ayollardir. Boshi cho'chqadek, tanasi eshak misol ayol, chaqimchi, yolg'onchi, shallaqa ayollardir. It misol ayollar eriga ovozini balandlaydigan, urushib ko'nglini og'ritadigan ayollardir. Shunda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam juda yig'ladilar. Allohga yig'lab duo qildilar. Ahli ummat ayollar toifasini o'zing kechir deya. Bugungi kunimiz ayollari, sizchi, siz qanday kiyimdasiz? Qanday iymondasiz? Qanday xulqdasiz? Do'zaxga iymon keltirmagan, ya'ni